Keyingi mana grantimizning sohibasi Robiyaxon bo'ladilar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Abuturin 2.0 loyihamizga va'da qilingan 12 ta grant sohibi va sohibalarini taqdirlash davom etyapti. Keyingi mana grantimizning sohibasi Robiyaxon bo'ladilar. Ular Westminster universitetiga muvaffaqiyatli topshirdilar. Abuturin 2.0 loyihasida o'qib, IELTS ballidan 7 ball olib, grantimiz sohibasi bo'ldilar. Robiya, o'zingizdan qanaqa kechinmalar kechyapti? Grant olish uchun nimalar qildingiz? Nega aynan sizga biz grant taqdim qildik? Shu haqida bir qisqacha o'zingiz tengdoshlaringizga nima deya olasiz? Target o'quv markazida o'zimni bir o'qish faoliyatimni boshlaganimda avvalambor atmosfera juda ham bir ajoyib, hech qayerda bir uchrashish mumkin bo'lmagan bo'lgan. Biznes treninglarimiz, undan tashqari IELTS instruktorimiz Shahzoda akani bergan maslahatlari, o'tgan darslari natijasida va shu tengdoshlarimiz bilan birga tayyorlagan darslarimiz, tinimsiz bir harakatlarimiz natijasida IELTS'dan yaxshi ball oldik. Endi qarang, harakatlar deganda nimani nazarda tutyapsiz? Masalan, oddiy kurslarimizda ham, ya'ni oddiy IELTS kurslarimiz ham bor, xabaringiz bor. Abuturin 2.0 loyihamiz ham bor edi. Hozir 3.0 bo'ldi, ya'ni 2022 yilga qabulimizni Abuturin 3.0 deb nomlaganmiz loyihamizni. Lekin sizda harakatlaringiz haqida qisqacha to'xtaling. Aynan qanaqa harakatlar? Masalan, darsdan so'ng o'quv markazida qolib qilayotgan darslaringiz qanaqa bo'ldi? Shular haqida o'rtoqlashsangiz. Darslarimiz bir 6 gacha o'zi davom etardi va undan tashqari yana o'zimiz ustimizda ishlash uchun shu o'quv markazimiz 10 da yopilsa, 10 gacha qolib, o'zimiz ustimizda ancha ishlashimizga to'g'ri keldi. Undan tashqari, har bir qilayotgan ishimizda maqsad bilan bo'lgani uchun natijamiz ham yaxshi chiqdi deb o'ylayman. Robiya, shu loyihamizga kelgunga qadar fikrlashingiz qanaqa edi? Dunyo qarashingiz qanaqa edi? Bu loyihamizda xabaringiz bor, faqatgina IELTS'ga tayyorlash emas. Aynan yoshlarga to'g'ri maqsad qo'yish, to'g'ri kasb tanlash haqida treninglar qildik. Mana shu loyihamizga kelgunga qadar qanaqa fikrlar edingiz? Loyihamizga qatnashgandan so'ng fikrlashingiz qanaqa bo'ldi? Xo'sh, loyihaga kelguncha ancha oldimga qo'ygan maqsadlarim ham butunlay boshqacha edi desam ham bo'ladi. Qaysi universitetga kirmoqchi edingiz? O'zimizni mahalliy universitetlarga topshirish niyatim bor edi. Lekin bu nimadan? Ya'ni xalqaro universitetlarning kontraktlari balandligidan edi. Va shu yukka ota-onamga yuklamaslik uchun o'zimizdagi universitetlarga kontrakti arzonroq bo'lgan universitetga topshirish niyati dedim. Lekin bu yoqqa kelganimdan keyin beriladigan bilimni, ustozlarni ko'rdim. Undan tashqari shu 2.0 loyihasi uchun ajratilgan grant haqida bir ma'lumotga ega bo'lganimdan keyin o'zimda kuchli xohish, imkoniyat borligidan xohish paydo bo'ldi va o'z bor kuchim bilan harakat qilishga va xalqaro universitetda bir nufuzli universitetning talabasi bo'lishga harakat qilishni boshladim. Yaxshi. Malohat opa, siz nima deysiz? Mana farzandingizni Abuturin 2.0 loyihasiga kelguncha uy sharoitida yoki maktabda qanaqa o'zgarishlar bo'lardi va bu loyihaga qatnashgandan keyin nima o'zgarish sezdingiz? Qizimda bu Target o'quv markaziga kelishdan oldin haqiqatan boyitgandi, juda ham boshqacha edi. Naqa fikrlash doirasi boshqacharoq edi. Ya'ni boshqacha degani nima nazar tutyapsiz? Oddiyroqmi? Oddiyroq qanaqadir. Ha, oldiga qo'ygan maqsadi ham qanaqadir oddiyroq. Keyin o'zi izlanib, mana shu Target o'quv markazini eshitib, izlanib, mana shu topib keldi. Keyin уже вообще boshqacha atmosfera etganide, вообще boshqacha уже boshqa odamga aylandi desa ham bo'ladi-da. Malohat opa, bilasizmi, mana ko'plab ota-onalar bilan gaplashganimda ular aytishadiki, qiz bolani universitetda o'qitish shart emas deyishadi. Bu fikrga siz nima deysiz? Yo'q, men juda ham qarshiman. Qiz bo'ladimi, o'g'il farzand bo'ladimi, o'qitish shart hozirgi vaziyatda juda ham o'qitish shart. Qiz bolani ham o'qitish kerak va shart deb bilaman bu narsani. Nima uchun?
ayol kişi mana kelajakda baribir o'zini farzandlari bo'ladi. O'zini farzandlariga o'zidagi bilimni yetkazib, u butun jamiyatni anaqasi bo'ladi, jamiyatni yuzi bo'ladi. O'qitish kerak baribir. O'g'il farzandmi, qiz farzandmi o'qitish kerak. Zo'r, demak, keyingi avlodini o'ylab turib, siz farzandingizni o'qityapsiz. Keyingi avlodlarni ham, baribir kelajagini o'ylash kerak. O'zida bo'lmagan narsani ota-ona misol uchun qanaqa farzandiga yetkazib bera oladi? Shuning uchun qiz bolani o'qitish sharti bilan. Yana bitta savol sizga. Masalan, bir xil ota-onalar aytdiki, qizimiz oddiy universitetda o'qisin-da, o'g'lim chet el institutida o'qisin deydi. Bunga nima deysiz? Yo'q, men bunga butunlay qarshiman. Agar mana Robiyaxon oddiy universitetga kirganda, ya'ni mahalliy universitetlarimizga kirganda qanaqa fikrlash bo'ladi, qanaqa dunyoqarashga ega bo'lardi va qanaqa bilimga ega bo'lardi va Westminsterda qanaqa natijalar kutyapsiz, xudo xolasa? Xudo xolasa, men juda ham katta natijalarni kutyapman va bunga ishonaman. Qizimga juda ham ishonaman. Ishonganim uchun shu yerda men boshida juda ham qarshi bo'ldim. To'g'risida mablag' tomonidan, to'g'risini aytaman, mablag' tomonidan anaqa o'ylab turib, keyin qarshi bo'ldim. Keyin qizim menga ishoning, ona dedi-da, keyin mayli dedim, tavakkal dedim. Keyin anaqa qildi, rozi rizolik bilan. Keyin o'zi bizni to'g'risinsa buxgalteriya bo'yicha o'qishga ham topshirgan edi. To'rt oylik o'qish kursi bo'yicha o'qishga topshirdi birinchi oyini. Qarasam juda ana borgisi kelmay. Anaqa qilib ana o'zini xohishi bilanmasdi, keyin shot topib anaqagina keyin butunlay uje harakatlari qarasam juda ham boshqacha xursand bo'ldim, lekin ayniqsa 12 granddan birini qo'lga kiritgan va shunaqa xursand bo'ldim eshitib. Juda ham ta'sirlab berish qiyin-da. Zo'r, rahmat. Mana aziz ota-onalar, bizni kuzatib turgan ota-onalar bo'lsa, men doim suhbatlarimda, doim treninglarimda bitta narsani ta'kidlayman. Mana yaponlar ota-ona farzandiga, bolam farzandim, men senga ishonaman deyishar ekan. Yapon farzandlar bo'lsa, ota-onasiga menga ishoning. Bo'ldi, menga ishoning deyishar ekan. Hech qachon ota-ona farzandiga qarab, sen odam bo'lmaysan, seni qo'lingdan kelmaydi, sen pulimiz yo'q u narsaga degan fikrda aytishmas ekan. Mana azizlar, xuddi shu men aytgan narsani o'zimizni o'zbek xonadonida ham isboti topildi. Ya'ni, demak, farzandingiz sizga qarab, menga ishoning degan so'zni aytganda sizda qanaqa tasavvur hissiyot paydo bo'ldi? Farzandingiz sizga kelib, ona menga ishoning. Shu so'zni qayta-qayta sizga ta'kidlaganda sizda qanaqa hissiyot, shu hissiyotingiz bilan o'rtoqlashing. O'zi to'g'risini aytsam, qizim har doim nima ish qilishdan oldin ona menga ishoning deb gapiradi. Men bu narsani ancha oldindan sezganman, qizimni menga ishoning deb ish boshlashini. Keyin bu narsachi odamga boshqa narsa naq qiladi, taassurot uyg'otadi. Keyin qizim shunchalik harakat qilyapti-ku deb keyin bo'ldi, men senga ishondim, ishonchimni oqla deb har safar shu gap bilan bizani ishlarimiz mana pog'onama pog'ona, xudoga shukr, amalga oshib kelyapti shu paytgacha. Bundan buyog'iga ham ishonaman. Xudo juda ham yaxshi natijalarni qo'lga kiritishiga men ishonaman. Inshaalloh. Aziz, bizni kuzatib turgan aziz ota-onalarga nima tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Farzandlariga nima deysin ular? Ularni ham farzandlar shunaqangi grantlarga sohibi, sohibasi bo'lish uchun nima tavsiyalar berardingiz? Kelajagini o'ylagan ota-onalarga men shuni tavsiya etamanki, har bir farzandga ota-ona ishonch bildirish kerak. Avvalambor, ishonchda juda ham katta narsa. Ishonsangiz, siz farzandingizga menga ishonishyapti deb o'sha narsani oqlashga harakat qilib, o'zida shunaqa kuch topadiki, o'sha narsani oqlashga harakat qiladi. Sizlar ham ota-onalar, sizlar ham farzandingizlarni qalbiga quloq solinglar, niyatlarini, rejalarini quloq solib, o'shanga qarab ish qilishingizni tavsiya etaman. Zo'r, rahmat. Mana Malohat opa, kechagina buxgalteriyamizdan xabar keldi. Shartnoma to'lovlari to'la bo'linibdi. Bemalol qizingizni uje yana bir bor tabriklasangiz bo'ladi. Uje Westminster universitetining talabasi bo'ldilar. Rahmat, rahmat sizlarga. Rahmat sizga ham. Tabriklayman. Aziz yurtdoshlar, sizlarning ham farzandlaringiz
shunaqangi grantlarga ega bo'lishi uchun hozirdan harakat qiling. Zero bilimga tikilgan pul ertaga mevasini berar ekan. Shunday ekan, barchalaringizga omad tilab qolamiz. Farzandlaringizni kelajagi uchun biz doim xizmatdamiz. Sog' bo'linglar. Rahmat sizlarga.